Aziz muxlislarimiz, bugungi tong barchamizni orzularimizga keng imkoniyatlar eshigini ochgan. Albatta, unga biz ham peshvoz chiqamiz. Bugungi o'ylagan barcha yaxshi niyatlaringiz amalga oshishini chin dildan istab qolamiz. Dastur avvalida biz sizga va'da qilgan mehmonlarimiz yetib kelishdi. Demak, ijodkor oila Nodir Zoitov hamda ularning turmush o'rtoqlari Shirin Zoitovalarni qarshi olamiz. Marhamat. Assalomu alaykum. Assalomu alaykum. Xush kelibsizlar. Rahmat. Yaxshimisizlar? Bahor muborak bo'lsin. Sizlarga ham. Ana shunday iliq haroratli, mehr-muhabbat hamma yaqinlar o'rtasida to'lib toshgan fursatda idoradashganimizdan xursandmiz. Negadir sizlarni ko'p birgalikda ko'rmaymiz. Ya'ni intervyularda, ko'rsatuvlarda buni Nodir cheklab qo'yadilarmi yoki Shirin istamaydilar? Yoki Farhodning ta'siri bormi? Hech kimga ta'siri emas. Endi biz duet bo'lganimiz uchun ham va buni o'zlari ham alohida ijod qilganlar uchun ham o'zlarining ijodlariga ham bizning duetga ham baribir ta'sir bo'lib qolmasligi uchun ham buni ijodi alohida, maniki alohida, uydagi ijod alohida. Uydagi ijod, lekin uyda har kuni intervyu bir-birimizga berib birgamiz. Ha, shunaqa. Hozir men sizni biroz xafa qiladigan bir savolni beraman. Bunga o'zingizni tayyorlab turasiz. Oho. Ya'ni Nodirning hayotida yangi inson bor. Ya'ni u qiz bola. Dadam. Va u insonni sizdan ustun ko'radilar. Bilaman kimligini. Sizlar tanishmisizlar? Albatta, biz juda ham tanishmiz u qiz bilan. Bor keldingizmi bormi hali? Chiroyli. Juda ham juda nazokatli, nafosatli. Juda ham chiroyli qiz. O'zi tanishtirgan. O'zim tanishtirganman. O'zingiz sovg'a qilgansiz. Albatta. Yasmina xonim. Eh. Chunki juda ham bizda o'zaro ishonch kuchli, bilaman, kim bor, kim yo'q hayotlarida. Va mandan ustun kim bo'lishi mumkinligini ham bilaman. Bu albatta qizimiz, Yasmin. Baribir biz ayollarda bir tushunib bo'lmas jihatlar, xislatlar bor-da. O'zimizni farzandimiz, bilamiz, mehr kerak, muhabbat kerak, ba'zan o'sha dadajonisi bizdan ko'ra ko'proq e'tibor berib qolsalar, ichimizda nimadir uzilgandek bo'ladi. Shu paytda sizda ham bo'ladimi? Bizda ko'p bo'ladi. Ko'p bo'ladi. Bizda ko'p bo'ladi. Xo'sh, Nodirbekni qizg'onasizmi, Yasminani qizg'onasizmi? Bir-birlarini. Mehrni qizg'onaman. Endi ikkala tomonni teng ushlash kerakda. Men harakat qilaman, lekin baribir shu u go'zal boshqacha. Go'zal boshqacha, u shirinroq. Endi mehr teng berishga harakat qilaman-u, ayol kishi qancha bo'lsa ham kam deydi-yu. To'g'ri. Shunaqa. Endi qizim baribir shirin, onasi undan ham shirin. Nima deysiz endi? Yasmina xonim, chunki siz shirin demadingiz. Chunki siz shirin. Yasminani ijtimoiy tarmoqda ko'rib, kuzatib boramiz va bugungi kunda u hammaga tanish bo'lib ulgurgan bolajonlardan biri. Yasmina juda ham oppoq va sochlari hattoki tillarangdan da ochroq. Ochroq, shunaqa. Endi hozir savol tug'ilgan bo'lishi mumkin, kimga o'xshaydi u deb. Menimcha Nodir sizga. Man. Endi inson ulg'aygandan keyin soch to'qlashishi tabiiy, lekin bolalikda menimcha kamida Yasminadek bo'lgansiz, to'g'rimi? Bir xil. Bolaligimdagi suratim ham bor, bir xil. Adajon ham etalli, ya'ni qaynotam Adajon etalli. Men Nodirjonni kichkinaligida ko'tarib yursam, bu qaysi o'risni bolasi deb so'rashardi, deydilar-da. Demak, Yasmin bilan bir xil bo'lishgan. Keyin-keyin hattoki kollejda biz birga o'qiganmiz. Kollejda o'qib yurgan paytlarda ham sochlari hozirgidan ochdi. Mana hozir to'qroq bo'lgan. Kelajakda Shirin bilan bir xil bo'ladi-yu sochingiz. Oqarmasa qoraydi. Keyin Nodir akam eshitishim bo'yicha gen degan narsa bor-u. Qaysidir avlodlarida polyak qoni bor bo'ladi. Buvilari shunaqa bo'lgan deb eshitganman qarindosh urug'laridan. Oyingiz taraflardan yoki otangiz taraflardan? Onam tomonlaridan. Onamni buvilari. Polyaklar bilan aloqa saqlanib qolgan? Ha, bor.
yosh avlodlari bilan ham bor, ishlar bor. Shirin, ilk marotaba o'sha qizaloqingizni qo'lingizga olganingizda, voy, sochlari nega bunaqa deganmisiz? Deganman. Juda ham o'zim ham hayratlanganman. Chunki siz qop-qora sochli qizaloq tasavvur qilgansiz. Menga to'g'risini aytsam, doktorlar ham hayron bo'lishgan. Chunki bir o'sha yonimdagi glavvrachlar hali turmush o'rtog'imni ko'rmagan bo'lishgan, keyin buni otasini millati nima deb o'zi so'rashni boshlashgan. Keyin xolajon, ya'ni Nodir kam xolalar o'sha radonda ishlardilar, yonimda edilar. Yo'q, bu normalniy holat, chunki bizda chaqaloqlar shunaqa tug'iladi. Keyin sochi qorayishni boshlaydi deb ular ham meni tinchlantirganlar. Keyin o'shanda bilganman, shu qizim juda ham oppoq tug'ildi va keyin o'zimga olib kelib berishganda, to'g'risini aytsam, rasmga tushirib o'zimni doktorimga ham yuborganman. Nimaga bunaqa? Nega bunday holat yuz berdi deb? Nimaga sochlari oppoq degan? Chunki hozir sariq bo'lsa, tug'ilganda oq edi. Oppoq edi. Ana, sochlari oppoq edi. Xo'p, qora sochli ayol, qora ko'z, qora qosh ayol endi bunday farzandni qo'liga olib biroz cho'chish ham. Keyingi farzandimiz juda ham qop-qora bo'lishi mumkin, chunki mana adam juda ham qoralar. Ha, shuni ogohlantirib qo'yaydi. Yana hayratlanib yurmanglar. Bu genda bilib bo'lmaydi, yetti avlod kimgadir tortib qolishi mumkin. Albatta, bu tabiiy hol. Qaliyatlardan sizning avlodingizda boshqa mana adam arablar. Ana, polyaklardan arablarga kelsak, tasavvur qilyapsizmi, dunyoning qaysi nuqtasidan qaysi nuqtasigacha? Keyinchalik bir Afrikadan ham kelib qolishimiz mumkin, bir adashib, bir qaysidir avlodimizga taqaladi. Buvamni, buvasini, buvasi bordir bir Afrikanda. Afrikada lekin yo'q. Oq, qora, yashil. Bolalarimni. Endi tayyor turaverasiz. Xo'sh. Har ikkingizga bir xil savollarimiz bor. Va shu o'rinda biz javoblarini ham aytib ketamiz, qanchalik to'g'ri yoki noto'g'ri kelganligini. Ular ovqatga kelishlaridan avval biz ularni alohida yonimizga chaqirib, bu savollarga javobini olganmiz. Keling, unda javoblari bilan birgalikda taqdim etamiz sel tomoshabinlarimizga. Nodirning eng yaxshi ko'rgan taomi? Osh. Xamirli ovqatlar ekan. Adashyapsiz. O'rganishda davom eting. Nodirning eng ko'p ishlatadigan so'zi? Eng ko'p ishlatadigan. Bali xonaganikini bilamiz. Yo. Juda ham ko'pda, qaysi birini aytishni bilmayman. Bittasini aytib ko'ringchi. Ona qizim deydilar. Bizdagi ma'lumotlarga qaraganda siz kim oppoq qizisiz? Yangisi. Nodir qaysi rangni yaxshi ko'radi? Qora. Nahotki to'g'ri. Qora rang. Nodir chaqli chiqqanda alamini nimadan oladi? Allamlarini nimadan oladilar? Nimadandir olmaydilar, ko'chaga chiqib ketadilar. Ko'chaga chiqib ketganda ijod qilib kelarkanlar, ijoddan oladi deb yozilgan bu yerda. To'g'ri. Sizni qutqaryapmiz, Shira. Nodir xurrak otadimi? Otadilar. Ha. To'g'ri bu yer. To'g'ri, tan olish ham mardlik. Chunki juda yomon ko'raman o'sha joyni. Xo'sh, Nodirbek Shirinni qaysi sifatini qadrlaydilar? Oddiyligim. Balki. Mehribonligim. Bu sizning javoblaringiz edi. Nodirbekdan olgan javobimiz bir so'zli ekanligingiz. Davom etamiz. Yigitlarga xos odatlar. Lekin Nodirbek qaysi rusumdagi avtomashinani yaxshi ko'radilar? Merslarni yaxshi ko'radilar. Qoyil topdingiz. Barakallar. Nodirning eng yaxshi ko'rgan raqami nechi? Raqami? 7. Qoyil. Davom etamiz. Nodirbek Shirinni yuzidan qachon o'pib qo'ydilar? Voy. Voy. Bugun ertalab. Qoyil. Demak, Nodir aldamadi. Shunaqa deb yozdilarmi? Bugun ertalab. Aha, bugun ertalab. Tasanno. Ana endi bu holatning aksini ko'ramiz. Nodirbek Shirinni qanchalik biladilar? Eshitamiz. Xo'sh. Shirinning oyoq o'lchamlari nechchi? Ay. Bilasiz. Dadam. Yo'q, bizda prosta orada rosa o'zgardi-da oyoq kiyimi. Bu homilador paytida kattalashib ketdi. Razm. Keyin hozir qaytdimi, qaytmadimi? Qaytdi-ku. Qaytdimi, joy qaytdimi? 36. Ha. Va tavsiyalarim kiyib yuribdi. Qoyil. Davom etamiz. Shirin jahli chiqqanda nima qiladi? Shirsa qilmaydi. Nima desdi? Nima? Masalan, ko'chaga chiqib ketmaydi bu ani. Ijod qilmaydi ani. Ijod qilmaydi, aniq. Ha, yotib oladi.
Bir tomonga qarab yotib olar. Bu eng to'g'ri jazo, Shirin. To'g'ri qilibsiz. Shirinni sizdan yashirgan necha puli bor? Yo'q, unaqa puli. Hammasini bilaman. Ya, lekin qo'shimcha sandig'i bo'ladi ayollarning. Yo, o'zi berkitgan emishdi, yashirgan pul emishdi, lekin qancha bormish? Uni Shirindan so'rash kerak. Shuna qancha bor? O'tta yozilgan. Biz bilamiz uni. Yo'q, mumkin emas. To'ppa to'g'ri. Yo'q. Shirin qaysi mevani yaxshi ko'radi? Mevani? Olmami. Olma. Tasanno, qarashlar to'xta. Olma. Shirinning qon guruhi necha? Va, bilardim. Bilasiz. Bilar. Ani noyopi bor-u, necha edi? Yo, noyopi emas. 1 mi-di? 1, 1, 1. Alosi. Ha, o'sha. 1 qaysi? Minus. Plus, plus. 1 plus. Tasanno. Menimcha, natijalar yomon emas, to'g'rimi Umidaxon? Jonim mana taronasini ko'p bor eshitganmiz va biz uchun sevimli taronalar ro'yxatidan o'z o'rnini egallab ulgurgan. Bugun esa ushbu qo'shiq Omonomon studiyasida birozgina boshqacha jarang sochadi, chunki egasi uchun. Ushbu qo'shiqning egasi shu yerda. Marhamat, qarshi oling Omonomon sahnasida xushovoz xonanda Nodirbek Zoitov va ularga hamroh Shirin. Marhamat.